Hani qo'limdagi 10 ming dollar pulim ham yo'q. 2 oy bo'libdiki, mashinadan ham hech qanaqa darak yo'q. Da, to'g'ri eshitdingiz. Bunaqangi holatlar hozirgi kunda juda ham ko'payib ketdi. Ya'ni siz mashina olmoqchisiz, lekin ko'p joylarda arzonroq narxda olaman desangiz, faqatgina naqd to'lov evaziga olishni sizga taklif etishadi. Ya'ni mashinani tamojniy skladdan yoki bo'lmasa avtosalondan prямой nomingizga naqdga chiqarib beramiz deyishadi. Kelinglar, men sizlarga mashinani naqdga qanaqa qilib xavfsiz sotib olishni ko'rsatib o'taman. Birinchidan, rasmiy avtosalonga murojaat qilganingiz ma'qul. Kelinglar, bizning misolimizda ko'rsatib o'taman. Masalan, bizning avtosalonimizda ikkita rasmiy raqam mavjud, ya'ni 274-47 hamda 240-09. Assalomu alaykum. Siz China Motors kompaniyasiga qo'ng'iroq qildingiz. Iltimos, operator javobini kuting. Ya'ni eshitgan bo'lsangiz, sizni bot kutib oladi. Ya'ni China Motorsga xush kelibsiz degan ma'noda bu bizning raqamimizning ofitsialligini bildirib turadi. Ikkinchisi esa, mana ko'rib turganingizdek, avtosalonga kelganingizdan keyin sizni menejer kutib oladi hamda avtomobilni ko'rsatib, mashinaning VIN kodini shartnomangizga ham ko'rsatib berishi shart. Hamda siz bu mashinani VIN kodini, mashinani o'zini VIN kodi bilan shartnoma VIN kodini tekshirib olasiz. Undan keyingina to'lov qilishga o'tishingiz kerak. Ya'ni shartnoma mana bunaqangi ko'rinishda bo'ladi. Boya sizga misol tariqada ko'rsatgan VIN kodimizni hozirda sizga ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni shartnomaga kiritildi. Zikr 007 ni mana ko'rib turibmiz. Tsvet chorniy hamda xuddi o'sha VIN kod, ya'ni 0782. Xuddi shunaqangi ko'rinishdagi shartnomani siz rasmiy avtosalondan olib, mana shu originalni shartnoma bilan bankka to'lovni amalga oshirishingiz kerak. Original shartnomani olib, istalgan bankka, xohlasangiz avtosalonimizni ichidagi kassaga yoki bo'lmasam sizni ishonchingizga kirgan любой bankka borib, to'lovni amalga oshirasiz. To'lovni amalga oshirganingizdan keyin bank tomonidan beriladigan mana bu kvitansiyani o'zingiz yoningizda saqlab qolishingiz shart. Mana shu kvitansiyani saqlab qo'yganingizdan keyin favqulodda holatda sizga pulni qaytarib berish zarur bo'lsa, siz shartnomani ko'rsatib, kvitansiyani ko'rsatib, bemalol pulingizni qaytarib olsangiz bo'ladi. Ya'ni yana eslatib o'taman, hech qachon naqd pullarni hech qanaqa shartnomasiz yoki bo'lmasa kvitansiyasiz hech kimni qo'liga topshirmang. Agarda siz shu ishlarni qonun doirasida qilgan bo'lsangiz, hech qanaqangi mashinniklarga ham duch kelmaysiz, har tomonlama YouTube ham chiqasiz. Mashina sizga muborak bo'lsin. China Motors xalq tanlovi.